Yo, hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Yosinbek UZB. Bugun sizlar bilan setlarning ikkinchi qismi kechirasizlar. Men bittagina set topa oldim. Xolos, 5 ta deb va'da bergan edim. Qolgan 4 tasini esa keyingi videoda aytib o'taman. Hozir shu bitta setni aytaman va o'shanda survival qilamiz. Bu ikki qismdan iborat bo'ladi. Qani do'stlar, go bo'lmasa. Bu setning nomi 131 212. Qani hozir 131 212 bo'ldi do'stlar. Endi survival create world. Xo'sh, qanaqa? Xo'sh, toqqa chiqib ketaveramiz. Bizni lo'q qilish shekilli. Ana qishloq. Do'stlar, ana qishloq topildi. Mol ham topildi shu joyga. Nima mol? Mayli, molni tirik qoldiramiz. Oy, jonim bechora jonim. Xo'sh do'stlar, gul terib olamiz bitta bo'lsa ham, hannali gul. Do'stlar, mening do'stimning S kanal 123 kanali bor. O'shanga o'tib obuna va like bosib qo'yinglar. Do'stlar, mana mening do'stimning kanali S kanal 123. Men do'stim bilan o'ynadim videosida. Biz birga o'ynaganmiz, men birga qatnashganman. Shuning uchun 32 ta obunachi, uning niyati esa 50 ta obunachi. Do'stlar, like va podpiska bosamiz. Qani go bolalar. Shorts videolar juda ham ancha ko'p, 63 ta video. Xo'sh, mana do'stlar, shuncha video. Qani like va podpiska bosmasak bo'lmaydi buncha mehnat uchun. Artefakt ham chiqargan u. Xo'sh do'stlar, qani zo'rmi bu kanal? Zo'r bo'lsa menga ham va do'stimga ham like va podpiska bosinglar. Xo'pmi? Do'stlar, qani bo'lmasam o'yinimizga qaytamiz. Qani do'stlar, mana biz qaytdik. Telefonim juda ham qatyapti. To'xta, qayoqqa? Xo'sh, birozgina ishdan chiqdi mana bu yerimiz. Ana bu yerda endi temirchining uyi bormikan? Qidiramiz. Bor bo'lsa, ha, mana bor ekan. Ya, rosa ham qatyapti, kechirasizlar do'stlar. Bu qochishlar uchun mana ning uyi bu yoqdan sig'may qochinglar, jitellar. Rosa ham qatyapti. Oltin! Do'stlar, olmadimi? Ama boshqa worldda ikkita edi. Nima bu? Yana. Yanami? To'xtanglar. Hay, jitel. Sizlarning qishlog'ingizda nechta temirchining uyi bor? Ikkita. Ha, rahmat bo'ldi. Shu oxirgi sekin. Hop. Bular wow! Boshdan oyoq kiyintirar shekilli bular meni. Yaqinda. Hop, Iron pickaxe. Yerimiz uvillagan yerimiz. Zombilar osh. Tak. Qayerda ekan? Bu yerga tushish xato do'stlar. Bo'lmasa mana bundoq qilamiz. Bu yerdan sekin kovlaymiz do'stlar. Uf, suv bor ekan. Shu yetmay turgandi o'zi. Mana bu yerlardan kovlaymiz qani. Tak. Eskanal 123 ning kanaliga o'tib, like va подписка bosinglar, do'stlar. Qani, go. 50 ta obunachi yig'ilsin mening kanalda. Mening kanalimga like bosing. Esdan chiqmasin, do'stlar. Qani, go. Ha, shu uylarni qazib olamiz. Birozgina fakkelga ko'mir kerak, ammo yaxshi ham qishloqda spam bo'lganmiz. Fakkellar uyning ichida bo'ladi. Tilim kelishmay qolyapti, kechirasizlar. Endi bularni qazib bo'lib, chiqib olamiz bu yoqqa, do'stlar. Like va podpiska bosinglar videoga. Mening ham niyatim esa 30 ta obunachi. Birinchiga 30 ta ham yetadi menga. U katta niyat qilib yubordi. Mayli. Eskanal 123 kanaliga va mening kanalimga like va podpiska bosinglar. Shularni bilib olamiz. Biz fermermiz. Fermer yo'q bu qishloqda. Hammasi erinchoqlar. Bularni yig'ib olamiz. Bo'ldi, kartoshka. Mazza qilib yeymiz ekanda kartoshka pishirib. Bugun do'stlar. Kartoshka kerak menga. Kartoshka. Tan taran taran tan. Bularni olamiz. Bu alkash chulkash qishloq ekan, do'stlar. Do'stlar, sizlarga bir savol. Agar sizlarga BMW yoqsa, obuna bo'ling videoga. Agar Merc yoqsa, like bosing. Va do'stlaringizga jo'natib qo'ying bu videoni. Agar Real Madrid bo'lsa, like va obuna bosing. Agar Barca bo'lsa, Barselona bo'lsa, do'stlaringizga ulashib, kommentariy yozing. Do'stlar, birozdan so'ng video to'xtaydi. Chunki batareya quvvati kam qoldi menda. Do'stlar, o'zi videomiz ham 7 minutlik bo'libdi, birozgina o'ynab. Hozir bu yerda bunday qilamiz. Bundoq turib, mana buni yasab olamiz. Bu yerdan cho'pak va bitta bolta. Ha, kirib olding. Bu yer sening uyingmi? Ha, mening uyim. Ket bu yerdan. Yo'q, ketmayman. Ma. Ma. O'ynab berishyapti. Ma. Toshimiz bor, toshlarni pechka yasaymiz. Pechka bitta farnos. Farnosni esa mana bu yerga qo'yamiz. Buni esa buzib tashlaymiz. Buni ham buzamiz, buni ham. Bu ikkalasini olib esa bu yoqqa chiqib olamiz va bunday qilib qo'yib qo'ysak, zo'r turadi. Do'stlar, bu yoqqa xo'sh. Endi bu yoqqa ikkita karavot, bittasi ham yetadi. Mana shu do'stlar, uyimiz qanday chiqyapti? Baho bering, qani. Bularni yashaymiz va bundan 6 donani yashaymiz. Men boshqa narsa yasamoqchi edim-ku. Hozir. Nega bunaqa to'g'ri qo'yilaveradi? Yerimiz bu yoqqa kel. Uf. Mening ham kallam ketib qolyapti do'stlar. Oy, yerimas. Bu ham qo'yila qolsa-yu. Uf. Uf, yaramaslar. Mayli do'stlar, bo'yamasam bundoq qilamiz, bundoq qilib qo'yamiz bezatish uchun do'stlar. Bunisini esa buzib olamiz. Shunday bo'lib qoldi axir do'stlar. Nima qilay? Uyimizda ham chiroq yo'q. Zulmatda yashaymiz. Do'stlar, hammaga xayr. Bugun sizlar bilan men Yosinbek O'zbek bo'ldim. Kanalga obuna bo'lib, like bosing videoga, izohlarni qoldiring, men bergan savollarga javob bering. Real Barsa, BMW Merz, men uchun BMW va Real. Va Cristiano Ronaldo. Do'stlar, Esnor 123 kanali ham yodingizdan chiqmasin. Go do'stlar, buning ikkinchi qismi ham bo'ladi. Olg'a!